Rahmat. Nima qildik? Bevayni, Qibrayni tekin qovardik mi? Pachtik. Mar Shuhrat, Boris Motors Qibray, BYD Qibray direktori bo'laman. Bugun tekin bir narsa qilib yurishmi? Bo'lishlar, rosa bo'lib berishdi. Rosa bo'lib berishdi. Bundan tashqari boshqa joylarni aylanib ko'rgansizmi? Ha, aylanib ko'rganmiz. Yaxshi-da. Alo, mashina olsangdan bir kelib ketsalaring bo'lar ekan, yaxshimi kuni. Bemalol 10% to'lab turibam. Olib chiqib ketsa bo'ladi, 2.5 ming dollar to'lab misol uchun. Voy, 10% 15 ming evaziga do'stlar 2 kun yuramiz 15 ming evaziga. Bizda shu 60 millionchalar bo'lib qoladi sug'urtalar bilan birga. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Va nihoyat BYD Qibrayni ham tekin qovardik. Qanday desizlarmi do'stlar, videoni oxirigacha ko'rasizlar, bunga amin bo'lasizlar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Nimaga desangiz do'stlar, misolchi mana bu chempionni olasizlar. To'g'rimi? Olganlardan keyin bunga nima kerak? Parok kerak, tonirovka kerak, yana bitta narsadan qilish kerak. Bu narsaning hammasi endi BYD Qibrayda tekin bo'ladi. Misol uchun shahar bo'yicha ko'pchilik salonni o'rgandim. Endi bilaman, bu videodan keyin balkim tekin qorishi mumkin. Tak, paroklari hammasi dополнительный funksiya, dополнительный pul to'lar ekansiz. Agar bu dargohdan, BYD Qibrayda qanaqa bir mashin xarid qiladigan bo'lsangiz, siz uchun barcha bonus. O'sha parok taqib berishigacha bonuslar sizlar uchun tekin bo'ladi. Ikkinchi yana bitta narsa do'stlar, bu yerda har yakshanba kuni obed qilish ham tekin ekan. Yuringlar bir ko'rasizlar o'zlaring ko'zlaringda. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Nima qildik? BYD Qibrayni tekin qovardikmi? Pachti tekin qovardik. Akamiz bir tanishtirib qo'yay aka. O'zingizni. O'zingizni tanishtirasizmi? Ha, o'zingizni tanishtirib qo'ysangiz. Mar Shuhrat, Boris Motors Qibray, BYD Qibray direktori bo'laman. Bugun bizda ochiq eshiklar kuni, ochiq eshiklar kunida chazor va chempionlarga bizda skidka emas, maxsus narx belgilangan. Agar bugunni o'zida kelsanglar, har yakshanba qilmoqchimiz shu ishni. Agar har yakshanba keladigan bo'lsangiz, chiroyli qilib maxsus narxda olib ketsangiz bo'ladi mashinani. Xullas, okamizni ko'ndirdik. Bizni pachtikamizni promokodidan keladigan bo'lsa, paroklardan tekin taqib berasiz. Parokdan chempionga, parokdan tashqari salonga, bagajga poliklar, undan tashqari pultga ham chixol va anaqa brizgaviklar. Chempionlarga, chazorlarga tonirovka orqa sizga brizgavik, poliklar o'sha bagaj bilan anaqa salonga i chixolga pul. Shuhrat aka, xalq mazaqsin. Pulga chixol. Ha, xalq mazaqsin. Aytasizmi, to'g'ri. Ok, to'g'risini aytsam do'stlar, xudo xolasa narxlar bundan keyin chiroyli narxlar bo'lasa sizlar uchun, barcha muxlislar uchun bo'ladi. Bo'lmasa, birorta bir qiz bersangiz, ham narxlar bir tanishtirsak, har doimdek sevinchimiz, sevinch, sevinch signimiz trendda. Boshlaymizmi? Bo'ldi. Narxlar xudo xolasa chiroyli narxlarda bo'ladi. Har yakshanba. Ikkin sen sen vazı çıkardı bayram bu turptu. Abi evet oğlum laka furşetle kılıngan. Bu hem masayında tekin. Tekin. Her akşam mı buladı? Her akşam mı da konus. Ne gibi? Onu zaman verdi mi ki? Ahoz anaka. İndi başını nerede? Bir öpreti. İndi başını nerede? İyi konkurslu buladı. Konkursta birinci, ikinci, üçüncü oran o geldi. Sürprizimiz var. Ana. Bundan taşkarı. Tekin furşetle. Fakat Qibrayda dostlar sizler için tekin. Aka, xudo xolasa do'stlar, bitta akamizga like bosak, xudo xolasa nimandir ham tekin qildiramiz. Mana paroklar tekin qildirdik, bir nimalar tekin qildirdik. Abetam tekin bo'ldi yakshanba kuni. Jana, nimani tekin qildiramiz do'stlar? Pastga izohlaringizni yozinglar. Xudo xolasa xalq bilan birga bir yoqadan bosh chiqarib shuradagan ko'ndiramiz. Shuradagan charchamang aka. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Ye, singlim siz ham trendga chiqib ketdingiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bitta ma'lumotcham beraylik. Qani, bismillahirrohmanirrohim deb ketasizmi? Yaxshi etib olasiz, anasiz-ku. Aloqada bo'lamiz. Narxlar qanday edi? Opajon, yaxshi narxlari? Narxlar, solishtirib ko'rdingizmi salonlarni? O bo'ldingizmi? Qanaqa mashina? Yo'ni ham bo'ldi. Barakasimiz yaxshi mashinmi-ka? Barakasini bersin. Nima aynan Qibray tanladingiz? Ha, mashq qiz yo'q qoldimi? Bo'ldimi? Muomlasi? Aha. Tekiniga nimani qilib berish sizga? Nimaga? Tekin bir narsa qilib yurishmi? Bo'lishlar, rosa bo'lib berishdi. Rosa bo'lib berishdi. Bundan tashqari boshqa joylarni aylanib ko'rgansizmi? Ha, aylanib ko'rganmiz. Qibray? Biz xalqdan bitta yoqadan bosh chiqarib, narxlarni tushirdik. Bo'lsa qildirdik. Deyla deyapman. Shu, o'shaning uchun do'stlar Qibrayga o'ylamasdan kelaveringlar. Rahmat. Rahmat. Do'stlar, shoshilmanglar. Hozir narxlarni tanishtirib o'tamiz. Undan oldin bir atmosferani ko'rsatib o'taylik. Oho, mana sharlar.
Bormaydı. Hamas halk için ha? Hamas. Ana. Doğrusu kirişimi aldım özüm qardım. Toy qızı beyib aldım dostlar. Somsalar. Bular hammasi tekin ekan. Faqat yakshanba kuni kelsaram tekin ekan sizlar uchun. Yaxshi-da. Ana mashina olsangdan bir kelib ketsalaring bo'lar ekan yakshanba kuni. Ana. Xo'p. Singlimiz qani Sevinch. Qani uni desak o'tamiz. Dostlar hammasi sizlar uchun va bizning singlimiz. Madina. Madina singlimiz qani ma'lumotlar berib o'tadi. Madina. Misol uchun davlat ishi ishlaydigan bo'lsam 4000-5000 dollarga mashina olib kelsam bo'ladimi? Bevaqt bo'ladi. Bemalol kelib bizadan. Oylik ish haqi bor insonlar. Hammasi 10% boshlang'ich to'lov bilan bemalol mashina minib olib chiqib ketadi. Hozirgi kunda 10% eng arzon mashina qaysi bo'lar? Arzonlarimizdan endi arzon bo'lmaydi. Hammasi juda ham kachisli, juda ham narxlari ham hamyon bor. Chazorlarimiz bor. Misol uchun sedan varianti, gibridlarimiz. Mana chazor ko'rib turgan do'stlar, hozir kun Toshkent ko'chalarida juda ham ko'p. Xo'p, buni boshlash to'lov bilan qancha ekan 30% bilan har doim deb qanday? Bemalol 10% to'lab turibam. Olib chiqib ketsa bo'ladi 2,5 ming dollar to'lab misol uchun. Voy, 10% 2,5 ming dollar bo'ladi. 2,5 ming dollar bo'ladi. Voy, siz ana ular qo'shing-da, ya'ni qo'shimcha xarajatlar. Xarajatlari bilan, hamma narsasi bilan hisoblab beramiz. Klientlarni o'zligi ham. Qarang, to'xtang. To'xtang, to'xtang, stop, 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 stop. 2,5 ming dollar epil sug'urtasi bilan nech pul? 30 milyoncha bo'ladi. 2,5 ming dollarga plus sug'urtasi qo'shiladimi yoki 2,5 ming dollar ichida hammasini sug'urtasi bilan? Hammasi bilan hisoblab beraman. Ha, 2,5 ming dollar ichida sug'urtasi bilan birga. Sug'urtasi bilan birga. 10%lik. 10% 2,5 ming dollar bilan. Xo'p, 30%lik bo'ladigan bo'lsa, viloyatlardan 12 viloyatdan do'stlarimiz uchun 30%lik to'lovlar bilan ham hamma mashinalarimizni qilib beramiz. Hattoki oylik ish haqi bor bo'lmasa ham, bittagina faqatgina pasport evaziga qilib beramiz mashinani. Xo'p, sug'urtasi bilan 6 ming atrofi chiqsa kerak. Shunaqa bo'ladi. Oymoy Oylik to'lovlari ham 5 milliondan tushadi. 5 million atroflari. Xo'p. Qaysi pozitsiyalar bor hozirgi kunda? Mana bu yerda chazor 2-chi pozitsiyasi bor. Mana do'stlar. Qarang, buni 1-chi pozitsiya bilan bu 2-chi pozitsiyasi. Bu 2-chi pozitsiya. 2 bilan 3 ning farqi nimalarda? 2 bilan 3 farqi kilometrajda. Bular gibrid bo'lgani uchun ham tokda yurishadi, ham benzinda yurishadi. Bir misol uchun 2-chi pozitsiya 1 bilan 2 55 km yuradi toza tokda. A 3 bilan 4lari 120 km yurib beradi. Har doimdek garantiya akkumulyatorga necha yil edi? 8 yil garantiya. 4 yilga mashinaga garantiya bo'ladi yoki 120 000 km. Dizaynlar do'stlar, u aytib o'tishga hojat yo'q. O'zlaringiz bilasizlar, juda mana hozirgi kunda trendga aylangan BYD nimagadir narxlari tushmayapti. Nimaga narx tushmayapti BYD bozorda? Bizda shu bo'yicha mana bugun bayram bo'yapti, ochiq kunlar, ochiq eshiklar kuni bo'yapti. Mana bugun narxlarimiz ham tushgan. Chazorlarimiz 282 million 940 liklarini hammasi 279 million bo'yapti. 279 million. Bizani klientlarimiz uchun. Xullas, yakshanba kuni kelayotgan bo'lsa, obedlar ham tekin. Mana qanday diskoteka nimalarda kutib olishadi yigitlar, muzikalar bilan do'stlar, hammasi kim uchun? Hammasi sizlar uchun. Har yakshanba. Har yakshanba. Bonuslardan tashqari bizada narxida ham skidkalarimiz bo'ladi va bonuslar va shunaqa zo'r bayram bo'ladi. Har yakshanba bizlar uchun. Hammasi xalq uchun do'stlar, hammasi shu jigar o'ylagan holda. Do'stlar, ko'ramiz. Birinchi pozitsiyasi yakshanba kuni aynan obunachilar uchun 380 million 850 000 so'm bo'ladi. Narxlar. Faqat yakshanba kuni. Da. Yakshanba kuni do'stlar kelaversa o'ylamasdan. Dije, вы каждый воскресенье здесь будете, да? Да? Каждый воскресенье? Воскресенье? А, сегодня. Раз в месяц. А, раз в месяц. А, вы с музыкой встречаетесь, с клиентами? Да. Все, отлично, респект. Гапю. Хоп, BYD чемпион, хозер наличи, да, буны, брюзу он талиги и... Брюзу он талиги, брынч позиция спала. Ага. Гибрид, тоза ток, да? 110 km yuradi. Polni bak polni zaryadka 1200 km. Zaryadchiklari, bonus, parok, nima bo'lsa, mashinani polni kiyintirib, cho'tki qilib, faqat haydash uchun olib chiqib ketishadi. U ortiqcha ovoragarchilik, borib yana narsalar qo'ydir, parok qo'ydir, hech narsa bo'lmaydi. Xullas boshlar bilan gaplashdim. Biz patchilarga mana shu BYD'ni parok taksi hammasi tekin bo'ladi. Misol uchun hozir boshqa salonlarga borsangiz, u отдельный пулу. Да. Mana qibrayda shu narsani.
Tekin qildi. Bizda tekin. Hammasi. Bu bittikda yetib o'tirayotgan narsalar emas. Xudo xolisa kelsanglar 5-6 ta, 7 talab bizda bonuslarimiz juda ham zo'r bo'ladi. Kelsanglar o'zim kutib olaman. Gaplashamiz. Xo'p. Ko'pchilik buni so'raydi. Xurshid Abzur, bevaydi meni yuribsiz. Qanday ekan deb so'raganlarga do'stlar. Yurak jiz etdi mana shu mashinga. Oling. Faqat yurak jiz etsin. Agar o'ylasangiz olmang, kerak emas. Shuna mashinni ko'ring-da, atrofni aylanib ko'ring, bir ichiga o'tiring, tez raflar bor. Ko'ningiz jiz etsa, oling. Do'stim, real gap. Lekin haqiqiy shahar krossoveri. Ko'pchilik shaharda rasxodlarini so'raydi. Po faktu bo'yicha rasxodi do'stlar, hozir kunda 5.5 litr. Agar 60'dan oshirmas shahar siklda yuradigan bo'lsangiz, agar 60'dan oshirib trassada do'stlar 7.5 litr yer ekan. Realni? Trassada 7.5 litr Jizzaxga 30 litr bilan borib kelasiz. Ya'ni 400 km'ga 30 litr yer ekan. Shunda 7.5 litrga to'g'ri kelyapti. Men realnisini aytaman. O'zicha 7.5 ta emas, 7 ta yo'q. Bitta narsani tushuning. Buni misol uchun turbina motorlar bir xil emas, malibular bor-ku? Ular trassaga chiqsa, rasxod kamayadi. Nimagadir bu trassaga chiqadigan bo'lsa, uni chappachasi. Misol uchun shahar ichida 5.5 litr edi. Da, to'g'ri 5, 4.5 5 yevadi shahar ichida. Bunga to'g'ri, gap yo'q, bu zo'r. Lekin shahardan tashqariga chiqsangiz, trassada misol uchun kamida 100-120 haydaysiz. Da. Shuni hisobga olgan holda Jizzaxga bir borib kelishim 30 litr. Ha, 400 km'ga borib kelaman i 30 litr 95 benzin quyaman. Shu. Lekin bu ekonomiya uchun. Yo, albatta, konechno ekonomiya uchun. Gabaritiga qaraganda, komfortlariga qaraganda juda ham ekonomiya uchun. Shaharda lekin mazza qilib yuraman. 15 ming evaziga do'stlar 2 kun yuraman 15 ming evaziga. Ya'ni uyda qo'yaman. Gap yo'q. Orqa oldi ko'rinish kamerasi, xullas hamma funksiya bor. Yumshoqlik darajasi do'stlar bitta nu degan tomoni bor. Shinani agar viloyatga chiqadigan bo'lsak, almashtirish kerak. Agar shaharga yuradigan bo'lsak, 8 yo'llarga shina zo'r. Xo'p, narxi do'stlar. Buni atak sotuvda bor-da. $10,000 bilan minib chiqib ketasizlar, oyiga 8.5 million atrofi tushadi. 5 yilga. BYD Song Pro haqida ma'lumotini bering. Song Pro botda 359800li 3-chi pozitsiyasi bo'ldi. Song Pro imzani. Bu full pozitsiyasi. Toza tokda 110 km yurib beradi. Polli bak, polli zaryadka 1200 km. 1200 km, do'stlar, ko'ringlar. Slipon zona, adaptivni kruiz kontrol, abogrev sideniya, hamma-hammasi bor. 360 teglari bilan birga 540 kameralar. Bemalol o'tirib salonlarda ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Chempionni naqdga necha puligini aytmading? Chempionni birinchi pozitsiyasi o'sha boshqa pullar 383 million bo'layotgan bo'lsa, yakshanba kunlari 380 million 850 million bo'ladi. Uchini 380 million 850 million. 850 million. Ikkinchi pozitsiyasi bo'ladi 409 million 700. 409 million 700. Tushunarli. Xo'p, bular pozitsiyasi necha xil? Bularda 3 ta pozitsiyasi bor. 360 hamma yog'i bor. Bular bo'yicha yana bizda xudo xolasa Song Pro bo'yicha yangiliklar bo'ladi, narxlari bo'yicha. Keyingi oydan men ular bo'yicha batafsil yana ma'lumot beraman. Xo'p, buni boshlanish to'lovi bilan necha pul ochib ketsa bo'ladi? Bu ham 10% bilan ochib ketsangiz bo'ladi. Oylik ish haqqi bilan 5 yilgacha. 10% Gizeta shu 60 milloncha bo'lib qoladi, sug'urtalari bilan birga, rasxodlari bilan birga. Xo'p, tashqarida mashinalar bor, ha? Da. Xo'p. Tashqarida qanaqa mashinalar bor? Keyin yangi tipdagi krossover, mini krossover deyiladi. Bu haqida Yuan Apt haqida bitta ma'lumot berib o'raylik. Mana mana shu nozimatlar hammasizlar uchun xudo xohlasa yakshanba kuni bo'ladi nozimatlar. Har yakshanba shunaqa. Mana do'stlar, adden gap yo'q. Sizlarni hurmatda, izzatda sizlar har doim qatnashchilar. Xo'p. Bu haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, Yuan Apt toza elektrda yuradigan avtomobil bo'ladi. Crossover bu. Toza tokda 401 km yurib beradi. Bemalol 3 xil ranglari bor. Mokriy, fistashkovi va mana bu oq rang hisoblanadi. Bemalol o'zi eng hadavoy rangimiz ham ko'p ketayotgan, klientlarimizga ko'p rang yoqayotgani ham shunisi bo'yapti Yuan Apt'imiz. Salonlari ham juda ham mana bu qo'ymaydi o'tirganingizda. Svetli освещениялар ham juda ham zo'r. Без ключ ой, do'st. Buni realni ko'chada ko'rdim.
Sonra meşbul oldu dedim. Sips Tashkent bilan 2-3 oy oldin chaqirtirgan ekan 21500 ga. İkinci yumshoqlik haqida qanday deb so'ragandim. Dostlar ko'pchilik buni o'zim ko'chada yuraman, so'raganimda ko'pchilik yaxshi yumshoq, qancha yumshoq deyishdi. Shu bois do'stlar ma'qul kelsa bos o'radigan variantidan. Xo'p, buni qisqacha ma'lumot qaranglar do'stlar. Elektronika ko'targichlar, upravleniya elektronika, Abduf yo'q o'g'ancha. Abduf yo'q. Abagrev bor, tepa lyuk panorama. Kruiz kontrol, multimedia orqali boshqasaray bo'ladi, bagaj qismlari va o'zining to'liq quvvatlovchi zarrachiklar bilan birga komplektga boshlang'ich necha pul bilan kelsa bo'ladi? 10% dan boshlanadi. Hamma bizga nomerlar qoldiramiz sizlar uchun. Obязательно bizdan qiziqishingiz mumkin telefon qilib, bonuslar, skidkalar, qachon bayramlar bo'ladi bizda, qachondir sovg'alar tarqatiladigan kunlarimiz bo'ladi bizda. Obязательно shu nomerlar tashab qo'yamiz sizlarga. Shu nomerlarga telefon qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Shtirga necha pul shtirga? Naqdiga 266 million 700. Naqdiga 266 million 700. Dollarga qancha chaq bo'ladi? 20900 atrofida. 20900. 900. Xo'p, mana o'zi ko'ringlar. Buni xas bitta mana shu paysiyasi bor, to'g'rimi? Da. Full. Xo'p, tashqarida qolganlar hammasi bor. Ichkaridagi borlar, ha? Bor. Hamma. Shu do'stlar. Hamma mashinalarimiz. Bevayda Qibrayga kelaverasizlar, like bosib, sizlarga bir qisqacha. Xo'p, xo'p. Adres, lokatsiyaga Bevayda Qibray deb yozsalar, do'stlar. Yo'q, aylan kelaverasiz. Lokatsiyani o'zi olib kelar. Shu do'stlar, hammaga omad, qani sevinch. Madina. Madina. Uzur. Xayrlash qolamiz bo'lmasa. Kutib qolamiz. Mana shu qizga telefon qilaverasizlar. Yaxshi kunda. Ko'rsincha sog' bo'ling. Sog' bo'ling.